Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Fotosessiya uchun kelgandim. Sharoitlarni ko'rsam bo'ladi. Albatta, keling marhamat. Manzara ko'rishaylik kel yana sog'indim go'zalim seni visolingni qorong'u tun umrim kabi bizni kutar ishq maktabi bir ko'rmoq uchun o'qirdim diydoringni atrof manzara ko'rishaylik kel yana sog'indim go'zalim seni visolingni qorong'u tun umrim kabi bizni kutar ishq maktabi bir ko'rmoq uchun o'qirdim diydoringni maylida olovda yonsam maylida sovuqda qotsam seni deb aqlimni yo'qotsam kelmaysanmi seni yo'q hayotim armon kelgin etmagin sarson seni qanday sevishimni bilmay qanday sog'inmay ayt yuragim yanada oshig'ing senga zor qayt har soniya seni o'ylab takror va takror kuylab kuylarimdan sevgim bilib olmaysanmi seni qaydan izlay ayt qanday sog'inmay ayt yuragim yanada oshig'ing senga zor qayt har soniya seni o'ylab takror va takror kuylab kuylarimdan sevgim bilib olmaysanmi maylida olovda yonsam maylida sovuqda qotsam seni deb aqlimni yo'qotsam kelmaysanmi seni yo'q hayotim armon kelgin etmagin sarson seni qanday sevishimni bilmaysanmi olovda yonsam maylida sovuqda qotsam seni deb aqlimni yo'qotsam kelmaysanmi sen yo'q hayotim armon kelgin etmagin sarson seni qanday sevishimni bilmaysanmi maylida olovda yonsam maylida sovuqda qotsam seni deb aqlimni yo'qotsam kelmaysanmi sarson seni qanday sevishimni bilmaysanmi assalomu alaykum man rasmlarim tayyor bo'ldimi tayyor bo'ldi kofe ichamizmi mayli